Additional oldin. Son 5. Assalomu alaykum. Hop. Yoshing nechida? Yoshim 10da, siznikichi? 14. YouTube'ga seni blogerlik qilishga kim olib kirdi? Mohirlar. YouTube'ga video qo'yasanmi? Qo'ymayman. Minecraft o'ynaysanmi? Bir o'ynab turamanda. Ko'pincha videoni kim bilan olasan? Bitta o'zim. Keyin Mohirlar bilan. Sendan kattami? Ha? Nechinchi sinfsan? Aytdim, 10 yoshdaman. 4-sinf bo'laman. Nechinchi yil bo'lasan shunda? Ha? Nechinchi yil bo'lasan shunda? 2014. YouTube kanaling bormi? Yo'q. Ochmoqchimisan YouTube kanal? Ha? Umuman ochmoqchi emasman. He, nimaga? Bittayam ochmadim. Nimaga? Oldin ochganman, bittayam like yig'magan. Endi harakatda bo'lish kerak-da. Harakatda bo'lish kerak. Qaysi misol senga yoqadi? Hmm? Qaysi misol senga yoqadi? Usul? Misol. Misol? Ha. Menga qanaqa misol desangiz, qo'shish, ayirish, ko'paytirish, qo'shish, ayirish, shu. Hakkerning qaysi videosida qatnashgansan? Hakkerning hech narsa. Ha. Qatnashganman. Olo odamda qatnashganman. Kelajakda bloger bo'lmoqchimisan? Yo'q, biznesmen bo'lmoqchiman. Minecraftda aynan nimalarni qilasan? Minecraftda hayvonot bog'i ochaman. Ha, Keyin maktab ochganman. ha, Uy qurganman. aha. Sen so'kinasanmi? A, Sen so'kinasanmi? Nima so'kmayman? Siz? Yo'q. Ha? Yo'q, men so'kinish nimaligini bilmayman. So'kinish. Hacker bilan So'kinasanmi deyapsiz-ku. Hacker bilan necha martalar ko'rishgansan? Har doim ko'rishaman. Mana hakkerni oldimda hacker. Hozir savol berib o'tiribdi. Hacker deganda nimani tushunasan? Hacker deganda Minecraftni tushunaman. Hacker meni nomim hayotda ham bo'ladi. Birovlarni aldab pulini oladigan nom bu. Qo'shiq ham aytasanmi? Yo'q. Sizga savol bersam maylimi? Ha? Nimaga kameraga olyapsiz? Qarab, video olyapman. Ol, tez-tez. Men Minecraftda To'g'ri o'tir. Men Minecraftda miltiq modlarni qo'yishni yaxshi ko'raman. Keyin Tuzoq mod qo'yishni yaxshi ko'raman. Bog'chaga borganmisan? Bog'chaga borganman. Yosh, ha, isming nima? Asl isming? Asl ismim May Jackson. Yo'q, hayotdagi isming. May Jackson. Hayotdagi isming. May Jackson. Hayotdagi ismimmi? Ha, Oxirida aytaylik. Ha, bo'pti. Obunachilaring qiziqasanmi obunachi yig'ishga? Ha, 6 ta obunachim bor. Videoga ong, 6 ta obunachim bor. Instagramda nechta obunachi bor? Oltita deyapman-ku. Instagramda. Oltita? 237 ta. Kimda? Men. 200, 2001 ta. Hacker bilan necha marta Minecraft o'ynaysan? Hacker bilan har doim o'ynayman. Ko'tini qichitib, qichitib qochib ketadi. Yozda nima ish bilan shug'ullanmoqchisan? Yozda banyada cho'milish bilan. Keyin bo'sh vaqtlarimda oromga chiqaman. Agar kun ya issiq bo'lib ketsa, 18 metrli bastonga tushaman. Necha hakkerdan necha yosh kichkinasan? Hacker bilan tengman. Hacker qayerda turibdi? Hacker meni to'g'rimda kameraga olyapti. Gapirib o'tir. Endi savol obunachilarga qiziq. Savol javobga o'taylik. Savol javob. Qilyapmiz-ku. Intervyu olmoqchi. Aslida men intervyu olgan kelgandim. Savol javob bo'lib ketdi. Nimaga meni oldimga keldingiz? Sizga savol. Intervyu olgan. Nimaga? Intervyu olgan. Nimaga? Men bundoq keldim-ku. Intervyu olgandi. Intervyuni ko'changizga tiqasizmi? Bo'pti, Hayot sog' yo'q, hali emas. Hayotda isming nima? Hayotda ismim O'g'ida aytaman May deding. Jackson. Yo'q, hayotda. Hayotda ismimni ko'tingga tiqasanmi? Ismimni aytaymi? Ha, Ismim o'z hayotida aytma. Abdurahmatov. Ha, Aytma. nimani? Obunachilarga qiziq. To'g'rimi? Qiziq bo'lsa, videoni qisqa qilamiz Bo'pti. va Sog' ko'tingizga bo'lasan. tiqing videoni. Hammaga salom. Sizlar bilan men Hacker. Do'stlar, video tugagandan keyin sizlarga o'tgan safargi videoda borgan orom обзор и reklama qilmoqchiman. Do'stlar, bu joy Ko'rgaz qishlog'i, bu yerda qanchalik uchadi. Dam kelib dam olmoqchi bo'lsalaring, mana shu yerda yozib qoldiraman, bemalol telefon qo'ng'iroqlar. Do'stlar, men bilan blogerlik, ya'ni makro video olmoqchi bo'lsangizlar, mana bu yerda nomerim chiqadi. Yoki bo'lmasam aytib qo'ya qolaman. 93lik 403 27 11 o'tib bemalol telefon qilishinglar mumkin.